Canavar. Zardayam joydan deyman ha. Joyda aka. Aslan. To'q million aka. O'zining nomini million qo'yib qo'ydi. Millionmi? Ha, canavar qismasin. Million. Polvon uzoq ketma, qaytaraver. Akalar. Assalomu alaykum, barchaga xayrli kun. Farg'ona oltaraqdan barchaga salom aytamiz akalar. Polvon shunday ishlachi. Men boshi ko'rsatayinchi. Assalomu alaykum, tabrolari bor ekan. Bitta 10 ay. Ostonni oldim zakalar. Orqasida ham bormi? Bir tabro. Chanor. Dosh qilsangiz aka tushib qoladi odam. Zarda zo'r ekan. Zarda o'ta zo'r. Akalar, xullas mana shu Qoraqashqavoy hozir Ostonda ma'lumotini bilamiz, sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Xato kamchilik bo'lsa sizni so'raymiz. Bismillah deb boshladik. Doston, yosh qanaqa jonivordi? Yoshi 10 yashar aka. 10 yashar. 10. Aka, ularni oldiga ham, orqaga ham bexijolat sizlar aka. Bu otni ko'pchilik taniydi aka. Tanimli ot bo'lgan. Tanimli ot aka. Mana aka. Orqoldi farqi yo'q. Yo'q, umuman farqi yo'q. Maydon tanlamaydi. Maydon tanlamaydi. Jonivor. Ammo zardasi kuchli ekan adasi. O'ta aka, skors bilan. Anvar polvon. Hattinchi bir. Bo'ladi. Ay jonivor. Zunasiga qo'yamizmi polvon makkamisiz? O'shadan bir qo'yib kelma qarab. Ehtiyot bo'lib faqat. Islomajonni mashinasini urib ketmagan. Ehtiyot. Qamchilatmay bunga. Qamchilatmay. Qo'qadi polvon. Ay jonivor. Tort, tort polvon. Oho. Ketar ekan adasona. Yomon ketadi aka ketganda. Katta poliga olib chiqish kerak ekanmi jonivor? Poliga olib chiqish kerak aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'lgan hozir bu. Tort, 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 tort. Oho. Ay jonivor ot ekan. Ko'rsa emasin. Odamga yaqin do'stim. Juda esli aka, anchadan beri YouTube'ga ot chiqarganimiz yo'q aka, zo'rlanib topib keldim. Tassam aka. Hey. Yaviyo. Ulog'a jaran tanlanib topib keldim aka. Polvontaga tushadigan ot ekan ko'rsa. Ulog' ham boshlandi-ku. Bo'ladi, bo'ladi Anvar polvon. Qiynama jigar. Ad jonivor. Qiynama ko'rsa emasin. Million aka nomingiz. Inshaalloh. Nechi chiqadi do'stim? 65. 65? Boradimi 65-ga? Ha, bemalol chiqadi. Uyaltirmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. O'ta eslik ot ekan jonivor. To'xtating. O'ta eslik ot ekan jonivor. Juda yuvasan, yo'q. Qani akalar. Juda eslik. Million, million. Ha, jonivor. Juda. Jilolarni keltirib qo'ygan ekan jilolarni. Ha, jonivor. O'zi ham startda turar ekan Anvarbek. Ha, to'y aka million o'zi ham. Yo'q, yo'q. To'xtat turchi, men tuyog'ini yaqin ko'rsatib qo'yin. Top. Uni tayyorib qoldim do'stim. Bitta taqas tushib qoldi. Endi yangilatamiz taqalasin. Yuring. Chopsa ularni tayyormi? Tayyor aka. Mana kelar. Ammo 5-10 kun yana sovutish kerak endi gaplar. Yaxshilab keltirib olish kerak. Hali sovib yorgan yo'q aka. Buni bir kelishtirib. Anvarjon o'zi menga yap kunda 1 soat, 1.5 soat. O'tyaptimi? Ha. Ammo o'ta xushyor ot ekan jonivor. Juda xushyor aka. Oldi orqa bir deyishlar aka. Buni qancha aytamiz do'stim? Kelishtirib. Buni narxini 4 ming aka. 4 ming dollar. Buni ham 4 ming aytamiz aka. Mana akalar. Qimmat qo'ymaydi. Xullas. Lexus bilan birday ekanda jonivor. Narxi Lexus bilan birday ekan akalar. 10 million. Jonimdan. Yoshi 10 yashar akalar. Balaliga 1.65 ga boradi dedi, xudo xolasa. Ulog'gacha kafolat beraman dedi akalar. Ammo zardasi bor ekan jonivor. Narxi 4 ming aytildi akalar. Xudo xolasa bo'ladi. Bo'ldi, qiynamayman. Do'stonni meni yozib qo'ydim akalarim. Qaytaring. Polvonni olib kelib chop ko'raversinmi do'stim? Bemalol. 100 ta, 200 ta, 500 ta yalaga sotib beraveradi aka. Bo'ldi, akalar. Xullas, nomerga aloqaga chiqqanimizda ekrandagi nomerga akalarim bemalol savdolashaveramiz. Do'ston nomeri. Aloqada bo'ladi do'stim. Akalarim, xato kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Ko'rishguncha barchaga xayr. Sog' bo'lasizlar.